ularning yorqin kelajagi uchun hech qachon ruhan tazyiq o'tkazmang. Bolalar kelajakda chempion bo'lishni orzu qilishadi. Sen nimjonsan? Sendan umuman sport chiqmaydi. Ular dunyo kezishni xohlashadi. Nimalarni orzu qilyapsan o'zingcha? Ba'zida katta yutuqlarga erishishga harakat qilishadi. Sen sinfda eng ikkinchisan. Kelajakda qaysidir kasb egasi bo'lishni istashadi. Bunaqada sendan hech kim chiqmaydi. Eplay olmaysan. Ularda juda ham ko'p savollar bor. Ahmoqona savol berma, senga umuman vaqtim yo'q hozir. Bolalardan o'ziga bo'lgan ishonchini so'ndirmang. Ularni qo'llab-quvvatlang. Yangi imkonlar bering.